Assalomu alaykum. Demak, bugun birinchi darsimizni boshlaymiz. Unit 1. Birinchi mavzu tubilar haqida MSR juda ham ko'p gaplashganmiz sizlar bilan tubilar haqida. Demak, yana biroz gaplashamiz. Tubilar bu yordamchi fe'l hisoblanadi. Ingliz tilida bularni auxiliary verb deydi, ya'ni yordamchi fe'llar. Bularsiz gaplar shakllanmaydi, do'stlar. Bular gapimizni shakllanishi uchun bizga eng asosiy vazifani bajaradigan mana shu tubilar hisoblanadi. Tubilar hozirgi zamonda 3 ta ekanligini hammamiz bilamiz. Buni kichkina bolalar ham biladi, MSR nima ekanligini, to'g'rimi? Demak, MSRni men o'quvchilarimga ko'pincha aytaman. Do'stlar, buni o'rganing, yod oling emas, buni his qiling. Tubini his qilmagunimizgacha biz tubini nima ekanligini bilmaymiz. Avvalambor boshida qanday o'rganamiz? Tubini tubi deb qabul qilamiz. Demak, tubi nima desa, tubi deb qo'yaveramiz. Va tubini aytyapmanku, tubi bu gapni shakllantirish uchun juda muhim bo'lgan yordamchi fe'l. Va asosan hozirgi zamonda MSR va bu asosan harakat kelmagan, fe'l qatnashmagan gaplarda keladi. Chunki o'zi yordamchi fe'l, ya'ni fe'lni nima qiladi? Ya'ni harakat bo'lmagan gaplar ham borku, men o'qituvchiman, kun issiq, men ochman, sen qayerdansan, u o'qituvchi, onam tashqarida, uyda, mana shunaqangi sodda gaplarda harakat yo'q-ku, masalan, men yuguryapman, men uxlayapman, yoki aytaylik, men uxlayman, men maktabga boraman, uman, jismoniy, aqliy, hissiy, fe'l, so'z turkumi qatnashmagan gaplarda biz to be'dan foydalanamiz. Qaytaraman. To be'lar qachon keladi desa, fe'l bo'lmasin gapda, aqliy, hissiy, jismoniy fe'llar bo'lmagan gaplarda keladi. Mana misolga qarang. Rasm ichida yozib qo'ygan I'm a doctor degan. Men doktorman. She is a doctor, u doktor. She is not a nurse, u hamshira emas. It's hot, it's not cold. Sovuq emas, issiq. It's hot, issiq, it's not cold. They are rich, they are not poor. Ular boy, ular kambag'al emas. Mana tagida, xuddi shu rasmi tagida positive va negative deb darak va inkor holatlarini berib qo'ygan. I ga am qisqartirsa ham bo'ladi, he she it ga is qisqartirsa ham bo'ladi, we you they ga are qisqartirsa ham bo'ladi. Talaffuzda farq bo'ladi. He is, she is, it's, we are, they are deb ketiladi. Inkor shakli I'm not qisqartirsa bo'ladi, I'm not. He she it is not. Isn't deb qisqartirsa bo'ladi. We, you, they, are not, aren't deb qisqartirsa bo'ladi. Va ana endi faqat misol gaplar bergan va bu misol gaplarni shunday o'g'irlab ishlatsangiz, prosta kayf, mazza. Ishlatish kerak buni. Can you close the window, please, I am cold. Shunda derazani yop, sovuq qotyapman, iltimos ma'nosida kelyapti. I'm 32 years old, my sister is 29. Men 32 yoshdaman, meni singlim 29 yoshda. My brother is a policeman. He is very tall. Yoki yerda meni akam politsiyachi, u juda ham uzun. It's 10 o'clock. Unoldingi so'zimiz qolib ketdi. Gapimiz qolib ketdi. John is afraid of dogs. John kuchuklardan qo'rqadi. Mana gap sizga. Nimadandir qo'rqaman demoqchi bo'lsangiz ishlating. I am afraid of. Nimadan qo'rqasiz? O'rgimchilardan. I'm afraid of dogs. Men kuchuklardan qo'rqaman. I'm afraid of spiders. O'rgimchilardan qo'rqaman. He she it bo'lsa, isni qo'yasiz. Afraid of deb turib nimadan qo'rqishni aytaverasiz. Tayyor. Sen qo'rqasan. You are afraid of English. Ingliz tilidan qo'rqasiz, to'g'rimi? Shuning uchun ham to'xtatib qo'yasiz. Xo'p, it's 10 o'clock. You are late again. Soat 10 bo'ldi, yana kech qolding. Anna and I are very good friends. Anna bilan men juda yaxshi do'stlarmiz. My shoes are very dirty. Meni oyoq kiyimlarim juda ham kir. I must clean them. Ularni tozalashim shart. I'm tired but I'm not hungry. Men och charchaganman, lekin och emasman. Tom is not interested in politics. Interested in bilan keladi biror narsaga qiziqish. Men politikaga qiziqaman. I'm interested in politics. Sen futbolga qiziqasan. You are interested in football. U basketbolga qiziqadi. He is interested in basketball. U aytaylik, nimaga qiziqishi? Ingliz tiliga qiziqadi. She is interested in English language. Va hokazo. Jane is not at home at the moment. She is at work. Jane ayni vaqtda uyda emas, u ishda. Those people are not English, they are Australian. Ana bu odamlar ingliz emas, ular avstraliyaliklar ma'nosini beryapti. Va undan keyin yana misol, tushuntirish. That is nimaligini bilamiz, uzoqdagi birlik uchun. There is nimaligini bilamiz, biror joyda nimadir bor degani. Here is bu yerda degani. Buni qisqartirib ham yozib qo'ygan. Thank you, that's very kind of you. Rahmat, bu sen tomonidan qilingan mehribonchilik bo'ldi. Mana ko'rishingiz mumkin.
siz ham kimgadir minnatdorchilik bildirmoqchi bo'lsangiz, rahmat, juda mehribonsan demoqchi bo'lsangiz, thank you, that's very kind of you deb qo'ying, bo'ldi. Nimasi qiyin? Look, there is George. Qara George. Qisqasi mana shunday gaplar. Ikkinchi unitga o'tamiz, ko'p o'ylanmaymiz. Demak, MSR question, MSRni so'roq holatidagi gaplar. Demak, I am, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Bu pozitiv. Hozir o'tdik. Hozirgina tugatdik. Ana endi mana shu to be'lar egadan oldinga chiqib sakrasa savol bo'ladi. I am Shohrukh. Am I Shohrukh? Men Shohrukhman. Men Shohrukhmanmi? You are a teacher. Sen o'qituvchisan. Are you a teacher? Sen o'qituvchimisan. Is he is from China? U Xitoydan. Is he from China? U Xitoydanmi? She is a nurse. U hamshira. Is she a nurse? U hamshirami? Are they doctors? Ular they are doctors, kechirasiz. They are doctors. Ular doktorlar. Are they doctors? Ular doktorlarmi? Mana shu xolos. Tubilarni oldinga olib chiqing va qancha xohlasangiz shuncha savol gap qiling. Qaytaraman. Tubilarni oldinga olib chiqing va xohlaganingizcha siz savol gap qilsangiz bo'ladi. Is your mother at home? Onang uydami? No, she is out. Yo'q, u uyda. Is it cold in your room? Xonang sovuqmi? Yes, a little. Ha, ozgina. Mana a little degan gap. Those shoes are nice. Ana bu kitoblar, oyoq kiyimlar ajoyib. Are they new? Ular yangimi? Yana savol gap beryapti. Are they new? Are books expensive in your country? Mamlakatingda kitoblar qimmatmi? deyapti. Hammasiga e'tibor bering, so'roq belgisi bor va to be'lar oldinga chiqqan. How old is Joe? Joe necha yosh? He's 24, u 24 yoshda. What color is your car? Mashinang qanday rangda? It's blue, ko'k rangda. Hatto javoblar ham berib ketishgan. Where are you from? Qayerdansan? Canada, Kanadadan. How much are these postcards? Mana bu postkartlar necha pul? They are 40 pence each. Har biri 40 tindan ma'nosida. What's, what is aslida? What's your name? Deydi-yu mana kitobda yozgan. Davom etyapman tushuntirishda. What's, what is aslida bu yoslar? Who is? Who's ya'ni aslida who's bu who isni qisqartma shakli. To be qisqargan bu yerda. How is? How is? Where is? Where is? What's the time? Soat necha bo'ldi? Who's that man? Ana u erkak kim? Where is Jill? Jill qayerda? How is your father? Otang qanday? Qisqa javoblar. Endi qarang, sizlarga o'zbek tilida bir gapni aytaman. Kimdir sizdan yaxshimisan desa, han deymiz. To'g'rimi? Sen Toshkentda turasanmi desa, yo'q deymiz yoki han deymiz. Yo'q, men Toshkentda turmayman. Ha, men Toshkentda turaman deb o'tirmaymiz. M yuklamasi bilan berilgan savollarga qisqa javob beramiz. Lekin savolda kimdir sizga savol bersa yoki siz kimgadir savol berganingizda so'roq almoshlaridan foydalansangiz, kim nima qachon qayerdalardan foydalansangiz, unga siz yoki javob berayotgan odam to'liq javob beradi. Qayerda yashaysan? Toshkentda yashayman. Ne shunaqa, ingliz tilida ham shunaqa so'roq almoshlari who, what, where, which, who, the o'shalar qatnashsa siz to'liq javob berishingiz kerak, lekin ular qatnashmasa, shunchaki to be oldinga chiqib savol qilingan bo'lsa, are you a teacher? Sen o'qituvchimisan? Yes, I am. No, I'm not. Yo, o'qituvchi emasman. Mana qisqa javob. No, I'm not a teacher. Deyish shart emas. Yes, I am a teacher. Deyish shart emas. Yes, I am. No, I'm not. Sizga berilyapti-da bu savol. Endi u haqida berilsa. Is he a doctor? U doktormi desa, yes, he is a doctor. Deyish shart emas. Yes, he is. No, he isn't. Shunchaki. Tushunyapsizmi? Demak, are you tired? Yes, I am. Are you hungry? No, I'm not, but I'm thirsty. Is he English? Yes, he is. Is Anne at work today? No, she isn't. Is this seat free? Yes, it is. Are these your shoes? Yes, they are. Am I late? No, you aren't. Men kech qoldimmi? Yo, kech qolmading, deyapti. Mana do'stlar, birinchi va ikkinchi unit o'z nihoyasiga yetdi. Endi birinchi unitni ham, ikkinchi unitni ham uyga vazifasini qilasizlar va buni
Raymond Murphy'nin ajoyib tomoni, agar buni siz yaxshi tomonda ishlatsangiz, javoblari berilgan. Mana bu yerda mana 224-chi betdan boshlab key deb qo'ygan javoblari bor. Avvalambor o'zingiz uyga vazifani qilasiz, keyin solishtirasiz. To'g'ri bo'lsa nur ustiga alo nur, noto'g'ri bo'lsa xatoyingizni tushunishga harakat qilasiz. Sizni kimdandir so'rash shart emas, ozgina mana bu ko'tarib yurmasdan ishlatish kerak-da. Nimaga xato qildim, qayerda qildim? Buni o'zingiz ham ozgina o'ylashingiz kerak. Keyin agar tushunmasangiz, keyin mana bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. O'sha kommentariyada tushunmadim shu internet deysiz yoki mana Shohruh muallim Telegram kanalimiz bor. Mana shunga a'zo bo'lib oling. Yangiliklarimiz, o'zimizni fikrimiz, juda ko'p yozmayman u kanalda ham. Bir-bir ijod kelganda, biror fikr kelganda, biror bir yangilik kelib qolganda yozib turamiz. Da, o'sha aybimiz ham o'shanda kam yozishimizda. Xo'p, endi sizlardan iltimos, biz qilayotgan ishlar sizga qandaydir manfaat keltirayotgan bo'lsa, qandaydir bir ingliz tilini o'rganishingizda qandaydir yordam berayotgan bo'lsa, albatta like bosing, izoh qoldiring, do'stlaringizga ulashing. Sizning yordamingiz bizga juda ham kerak. Biz muhtojmiz sizning yordamingizga. Hurmatli do'stlar, salomat bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar.